Bismillahirrohmanirrohim. Qadrdonlar, Madina-i Munavvaradagi ziyoratchilarimizga berilayotgan taomlar. Xodimlarimiz, assalomu alaykum ustoz. Bu osh, ko'rib turibsizlar. Bu suyuq ovqat, non, bir necha xil turdagi salatlar. Faqat kommentariyaga kirib biz bunaqa yemaganmiz demanglar. Sizlar agar biz bilan birga kelgan bo'lsanglar, yegansizlar. Mana qatiqlari, salyonnilari, mevalarni ko'ryapsizlar. Mevalari naqd 3 xil sok, choy, kofe, hamma narsa bor. Ziyoratchilarimiz hammasi shu yerda. Hojonalar, mana shu videoga olgan ovqatlar berilyaptimi, yeyapsizlarmi? Mana hamma yoq tep-tekis. Hoji akalarimizni ham ko'rsatib qo'ying. Assalomu alaykum Hoji bobo. Ovqatlarni yeb bo'ldingizmi? Ovqat yaxshi bo'lganki, hech narsa qolmadi-da mana. Va shu Hoji bobom yoshlari 80 dan oshgan. Shu Hoji bobomga-ki ovqatlar ma'qul kelyaptimi? Qolgan ziyoratchilarga ham xudo xolasa двойной, тройной ma'qul kelgan holat. Mana bu ziyoratchimiz nimaga yemadingiz? Yeyish kerak buni. Yeyish kerak. Hoji aka, siz ko'proq ves olishingiz kerak. Joningiz sog' bo'lsin, joningiz sog' bo'lsin. Mana ko'rib turganlaringizni ko'rsatilgan ovqatlar, ziyofatlar hammasi 100%. Ha, bu akamiz har doim xizmatda, tanib olinglar. Tabassum bilan qo'lli mashina ko'ksida ziyoratchilar uchun. Hojoni, ovqatlar qalay, ma'qulmi? Joningiz sog' bo'lsin. Mana shunaqangi go'zal holat, yaxshi kayfiyat.